Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Amerika Qo'shma Shtatlarining Jon Hopkins nomli universitetdan olingan ma'lumotlarga ko'ra, dunyoning 187 ta davlatida 5,5 milliondan ortiq holatda koronavirus kasalligi ro'yxatga olingan. Kasallanganlarning 2 million 302 mingdan ko'prog'i sog'aygan, 346 mingdan ko'prog'i hayotdan ko'z yumgan. Oxirgi bir kunda dunyo bo'yicha 96 mingdan ortiqroq holatda koronavirus kasalligi qayd etildi. Kasallanish ko'rsatkichi Amerika Qo'shma Shtatlarida o'ta yuqoriligicha saqlanib turibdi. Ushbu davlatda ro'yxatga olingan bemorlarning umumiy soni 1 million 686 mingdan ortiqroqni tashkil etyapti. Rossiya Federatsiyasida ro'yxatga olingan bemorlarning umumiy soni 344 mingdan ortiqroqni tashkil etyapti. Ayni daqiqalarga kelib, Qozog'iston Respublikasida 8322 ta holatda, Tojikiston Respublikasida 2929 holatda, Qirg'iziston Respublikasida 1403 holatda koronavirus kasalligi qayd etilgan. Hurmatli yurtdoshlar, O'zbekiston Respublikasida koronavirus kasalligiga chalingan bemorlarning umumiy soni 3180 nafarni tashkil etyapti. Shu paytga qadar respublika bo'yicha 2565 nafar fuqarolarimiz kasallikdan to'liq sog'aygan. Bu ko'rsatkich umumiy kasallanganlar soniga nisbatan 81% ni tashkil etadi. Hurmatli yurtdoshlar, Sog'liqni saqlash vazirligidan olingan ma'lumotga ko'ra, hozirgi paytda shifoxonalarda 602 nafar fuqarolarimiz koronavirus kasalligi bo'yicha davolash muolajalarini olyapti. Ularning 3 nafarining ahvoli og'ir deb baholanyapti. Hurmatli yurtdoshlar, respublikada karantin tadbirlari davom etyapti. Hozirgi daqiqalarga kelib 44 mingdan ko'proq fuqarolarimiz karantin muddatlarini o'tayapti. Ularning 18 mingdan ortiqrog'i statsionar sharoitidagi karantin tadbirlari bilan qamrab olingan. Ulardan muntazam namunalar olinyapti va har bitta bemor tibbiy nazorat ostiga olingan. Hurmatli yurtdoshlar, respublikada koronavirus kasalligi bo'yicha vaziyat birmuncha murakkab bo'lib turibdi. Kuni kecha qayd etilgan 49 nafar bemorlarning 36 nafari aholi orasidan aniqlangan. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, kasallik aniqlangan 36 nafar shaxs bular karantinda bo'lmagan, oramizda yurgan shaxslar orasida aniqlangan. Bundan ko'rinib turibdiki, atrofimizda kasallik bor. Ko'chaga chiqishdan oldin buni jiddiy o'ylab ko'rishimiz kerak bo'ladi. Ko'chaga chiqdingizmi, barcha karantin tadbirlariga rioya eting. Aks holda kasallikni yuqtirib olishingiz va oila a'zolaringizga xavf tug'dirishingiz mumkin. Iltimosimiz shu bo'ladiki, har biringiz mas'uliyatni to'liq his qiling. Mabodo vaziyat bu ketishda davom etadigan bo'lsa, u holda yana qaytadan karantin tadbirlari tatbiq etilishi va ko'riladigan choralar keskin va qattiq bo'lishi mumkin. Buni zinhor unutmang.